Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi elektr suv isitish qozonini ta'mirlash. Bugungi mavzuimiz suv isitish qozoni, ya'ni Ariston. Bu elektr toki yordamida ishlaydigan qozonimiz. Buni ichki qismini ta'mirlaymiz. Ya'ni ichini ochib, ichki qismini ta'mirlaymiz. Bizga kerak bo'ladi ana atverka, ikki xil atverkamiz. Kalitimiz hamda 6 qirrali kalitlarimiz kerak bo'ladi. Bulardan foydalangan holda Aristonni ichki qismini ochamiz. Ko'rib turganingizda mana ichki qismiga keldik. Mana tok o'tkazuvchi simimiz, ya'ni tok bilan bog'lovchi simimiz hamda ichki qismida tentimiz bor. Hamda rele, bu relemiz bilan joylashgan. Hozir biz ichki qismini ochib olamiz. Mana bu qismimizni chetroqqa joylashtirib olamiz. Endi kuyganlik sababli tentni ochib almashtiramiz. Ya'ni yangisini qo'yamiz bu yerga. Mana ko'rganlaringizdek ko'p ishlagani sababli suvdan yig'ilgan xlorlarni tent o'ziga yopishib qolgan. Buni biz ochib almashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turibsiz, bu 1-2 yildan beri almashtirilmagan tentimiz. Mana hozir ichki qismidan ajratib olamiz, ya'ni Aristonimizni bo'lagidan ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Mana buni qo'limizga olgan holatda buni do'konga olib borib, ya'ni sotadigan joyiga, ten sotadigan joyiga borib ko'rsatib, buni olib kirishimiz kerak bo'ladi. Buning ham har xili bor. Men aytib o'tganimda mana ichki qismida 220 volt ishlaydi. Buni kilovati 1.5 ta. Endi ya'ni 1.5 kilovatli tentimiz. Buni biri 2si bor, biri 8si bor. Har xil bor. Bizga tushadigan tentni olib borib ko'rsatib, tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni sotib olishimiz kerak bo'ladi. Agar buni o'zida tentni olib bormasdan oladigan bo'lsak, joyiga tushmaydi. Birinchidan, ikkinchidan joyiga joylashish kerak bu narsamiz. Yangisiga almashtiramiz. Buni yangilab almashtiramiz. Bu kuygan tentimiz. Aristonimizni ichki qismini, ya'ni suv saqlaydigan bakimizni ichini ham tozalab olishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizda mana ichki qismini ham tozalab bo'ldik. Endi tenni joylashtiramiz bakimizga. Thank you.
Qopqoq qismini ham ko'rib turganingizdek zazimlangan, ya'ni tokni ichkariga o'tkazmaydigan zazimlangan qismimizni to'g'ri joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Barcha boltlarni ham mana qotirib olamiz. Mahkamlab. Ko'rib turganingizdek hamma boltlarni mahkamlab bo'ldik. Endi massa, ya'ni zazimlangan qismini mahkamlab olamiz. Termostatorni joylashtirib olamiz. Bunda ham ko'rib turganingizdek zazimlangan qismi bor. Buni ham mahkamlab olishimiz kerak bo'ladi. Tenni bu qismini ham qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Qismini qo'yib olgandan so'ng massamiz, ya'ni zazimlangamizni joylashtiramiz. Mana joylashtirib bo'ldik. Endi buni tentni ichak qismini, ya'ni tok o'tkazuvchi releni tentga joylashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana boshqaruv qismini joylashtirib oldik, mana ko'rib turganingizdek. Buni ham mana to'g'rilagan holatda joylashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana o'z o'rniga tushish kerak. Mana plastmassa qopqog'imizni ham qotirib oldik. Aristonimizni ham yig'ib ta'mirlab oldik. Endi joyiga qo'yib tekshirib olamiz. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.